O'rtoq, bu hali beri bitadigan mashina emas. Lekin bitirsam, нормальный pul olaman. O'shanda olib chiqib berarman, iltimos endi. To'g'ri tushunib turgin. Bo'pti, xo'p. Suv ichib olasizmi? Hech narsa esingizdan chiqmadimi? Ha? Esingizda yo'qmi? Nima? Bugun to'yimizga bir yil bo'ldi. Voy. Esimdan chiqib qoldi. Voy, qanaqa qilib, ha? Ey, mana buni ushlab tur. Ol, ol. Voy. Qanaqa qilib esimdan chiqarib qo'ydim, ha? Hazilkashsiz-da. Rahmat. Faqat xafa bo'lma. Hozircha qurbim shu gulga yetdi. Lekin va'da beraman. Bir kun kelib, pulim ko'payib ketsa, kattasini olib beraman. O'shanda mani umid chirog'im sen bo'lgan ekansan. Свет ga ham pul to'lash kerak. Gazga ham. Hmm? Ha, bugun o'chdi. Bu ham o'chib qolmasin. Hamma narsa o'chib boryapti. Lekin bir narsa o'chmadi. Nima? Umid. Toki biz ikkalamiz birga yashar ekanmiz, hech qachon umidimiz so'nmaydi. Biz hali hammasini uddalaymiz. Hey, aytgancha, shirinlikdan yeng. O'zing pishirding ishqilib? Albatta. Ulguribsan-da. Mana orzu qilgan hayotimizda yashayapmiz. Endi baxtlimisan? Men oldin ham baxtli bo'lganman. Hozir ham baxtliman. Biz qayerdaligimiz, qay ahvoldaligimiz muhim emas. Muhimi biz birgamiz. Men sen bilan baxtliman. Vafodor.